Qadrdonlar, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana pishgan ishlarimizni tandirini ichidan bo'lyapti bu videomiz. Xudo xohlasa, sifatlari a'lo darajada. Ishlarimizni ko'rishinglar mumkin. Ovozlari ham gap yo'q. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Hozir ishlarimiz yuklanish jarayonlarini ham video qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana pishgan ishlarimizni nondan chiqish jarayonlari. Sifatlari a'lo darajada. Bu tarafda mana o'chirib turgan mashinalarimiz, sanamiz 25 sentyabr. Bu tarafda mana ancha yagaxonlarimiz ishlar olib kiryapti. Orqa tarafda xomishlarimiz ishlab chiqarish jarayonlari ketyapti. Bu tarafda esa o'tgangi videoda ko'rsatib o'tganimizdek xomishlarimizni stanoga, ya'ni apparatni ishlab chiqarish jarayonlari. Ikkinchi xumdonimiz turibdi orqasida. Kuniga bir 50 mingta o'rtacha g'ishtimiz chiqadi, pishgan ishlarimiz, bemalol aloqaga chiqaveramiz.